O'zbekistonda yangi qonun imzolandi. O'zbekistonda shahvoniy shilqimlik va jinsiy jinoyatlar uchun jazo kuchaytiriladi. Bu haqda 3 mart kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev tanishgan ayollar va bolalar huquqlarining himoyasini yanada kuchaytirish, ularga nisbatan tazyiq va zo'ravonlikning oldini olish yuzasidan takliflar hamda yangi tashabbuslar qatorida keltirilgan. Qayd etilishicha, mamlakatda erta nikoh, erta yoshdagi tug'ruq hamda ayollar va bolalarga nisbatan zo'ravonlik holatlarining oldini olish masalalariga oila institutini mustahkamlash, jamiyatda sog'lom ijtimoiy muhitni shakllantirishning muhim yo'nalishi sifatida doimiy e'tiborga qaratib kelinmoqda. Ushbu masalalar eng yuqori darajada bir necha bor muhokama qilinib, huquqni muhofaza qilish organlari hamda boshqa mutasaddi idoralar oldiga aniq vazifalar qo'yilgan. Ularning bu boradagi faoliyatini muvofiqlashtirish maqsadida idoralararo kengash tashkil etilgan va qisqa muddatlarda amaliy takliflarni ishlab chiqish topshirilgan. Bugungi taqdimotda keng jamoatchilik, soha ekspertlarining takliflari hamda ilg'or xalqaro tajriba asosida muvofiqlashtiruvchi kengash tomonidan tayyorlangan tashabbuslar ko'rib chiqilgan. Jumladan, ijtimoiy tarmoqlarda aholining xalqi e'tirozlariga sabab bo'layotgan bir qator masalalar bo'yicha quyidagi takliflar bildirilgan. Shahvoniy shilqimlik uchun belgilangan 5 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosini qat'iylashtirish, pedofillar uchun umrbod ozodlikdan mahrum qilishgacha bo'lgan jazoni belgilash, Jinoyat kodeksining 118 va 119 moddalaridagi jinsiy jinoyatlarni voyaga yetmagan shaxslarga nisbatan sodir etgan mahkumlarni manzil koloniyalarga o'tkazmaslik, Jinoyat kodeksining 6 moddasidagi jinsiy jinoyatlar bo'yicha ishlarni tergov qilish vakolatlarini ichki ishlar organlaridan prokuraturaga o'tkazish, shahvoniy shilqimlik bo'yicha ma'muriy huquqbuzarlikka oid materiallarda jinoyat alomatlari mavjud emasligi bo'yicha prokuror qarorini olish shartligi, ayollar va bolalarga nisbatan zo'ravonlik jinoyatlari bilan maxsus tayyorgarlikdan o'tgan advokatlar, tergovchi va sudyalar shug'ullanishi, zo'ravonlikdan jabrlangan va himoya orderi berilgan xotin-qizlar himoyasini kuchaytirish maqsadida ularning telefon qurilmalariga maxsus so'z ilovalarni o'rnatish, bundan chaqiruv tugmasini bosilganda 5 km radiusdagi ichki ishlar xodimlari 10 daqiqada manzilga yetib kelishi va boshqalar. Davlat rahbari bildirilgan tashabbuslarni ma'qullab, tegishli farmonga imzo chekkan hamda sohadagi yangiliklarni keng jamoatchilik orasida targ'ib qilish yuzasidan mutasaddilarga topshiriqlar bergan.